Barchaga assalomu alaykum. Sizlar bilan har doimgide axladim. Dostlar, bu qismga xudo xolasa Matislar qatoridan chiroyli qilib video qilib tayyorladim. Arzonlardan hamyon bor. Videoda o'tkizib yormaysizlar, videoni ko'rib like bosib obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib qo'yishlaringizni so'rayman. Hammalaringni xotira va qadrlash kuni 9-may bilan tabriklayman do'stlar. Keyingi videolarda xudo xolasa ko'rishguncha. Sog' bo'linglar. 2012-yil toza best. Xo'p. GSV rangda. Balonlari holati yaxshi do'stlar. Xo'p, pultlari bor ekan a. 162 ming yurgan. Motorni ezib qo'ying kapotni. Xo'p, motor holatiga keladigan bo'lsak, gazlari bor. Motorlar yaxshi ekan. To'rtta yangi balonlar qo'yilgan. Motor yaxshi aka. Kraskalari qanaqa aka? Top toza. Toza xudo xolos. Rektopkasi bor. Ha, rektopkasi bor. Ichlarini bir ko'rsatib qo'yaman. Ko'rsatib qo'ying. Xo'p. Polik sidinalar, dilolim. Eshik holatlari. Yurganini aytdik, magnitofonlar bor. Arqa ochiqmi? Kichik holatlar. Generalni beriladi aka? Generalni beriladi. Gaz balon mana ko'rib turibsizlar. 65 talik. Aka narxi nech bul? Narxi 4000 kami bor. 4000 kami bor. Xo'p, bermaganingiz bo'lmadimi? Yo'q, yo'q. Birinchi bozor xudo xolasa. Gap yo'q, variantga chiqmaydimi? Yo'q, variantga bo'lmaydi. Bank beriladi. Bank qilib beriladi. Gap yo'q. Telefon raqamingiz? 90 lik. 254 4304. Telefon qilib bog'lanasizlar? Ha, kechqurun telefon qilish lozim. Bo'ldi, kechqurun telefon qilish yo'q, kunduzida telefon qilasizlar. Murod. Bozoringizni bersan aka. Bo'pti, rahmat. Xo'p, sog' bo'ling. Yili nechchi buni aka? 2015-yil Lux konditsioner. Yurgani 127 ming. 127 ming yurgan toza mashina. Balonlari yangi ekan aka. Gap yo'q. Lux konditsioner. Toza mashina. Xo'p, gazlari bor. 4,5 mingga berasiz. Telefon raqami ash raqam. Ash raqam 274. Bo'ldi aka. Xo'p, gazlari bor. Konditsionerlar bor ekan, ishlaydi ekan. Kuzda chiqadi, kuzda. Ichlari mana bilyolim sidinalar zavodski, magnitofonlar bor. 126 ming yurgan. Umida qolma katta. Hoppa. Ichlari mana. Xo'p. Zapaskalar turibdi. Xo'p, telefon raqamini yozib qo'yamiz, narxini aytdik, telefon qilib, xudo xolisa yo'lida qilib tushib berishadi, telefon qilib olmasizlar. Andijon mashina bozoridan. 2011-yilda ishlab chiqarilgan bestimiz. Kraska qanaqa aka? Orqa eshikda petno bor. Orqa eshikda petno. Qolgan joyi yaxshi. Balon holatlari. Bu Lux konditsionermi? Lux konditsioner 89. 89 Lux konditsioner pultlari bor. Qancha yurdi aka? 100 ming yurgan, motor yaxshi, ochilmagan-a? Ha, yo'q, aka, benzin gaz qo'yilmagan. Ha, gaz qo'yilmagan, benzinda yurgan. Tem bo'lib motor yaxshi ekan. Xo'p,
eşik holati lilolum polik sidinalar chexol yurganini aytdik, magnitofonlar bor. İçləri mana görüb turibsizlar. İdeal. Ha, arkanı göstərib qoymaq. Balonlar. Zapasga tushmagan gap yo'q. Taylari mana changi bilan turibdi. Xo'p, narxi necha pul aka? 4.5 ming kami bor. Dehqonchilikmi bu? Ha. Dehqonchilik ozgina kami bor. 4 da teparog'ida qilishaversin, ha? Xudo xolasa ulida qilib tushib berishadi. Telefon raqamingiz 93lik 555 558 72-75 72-75 telefon qilib bog'lanasizlar. Yo'lida qilib tushib berasiz aka. Variantga chiqmaydimi? Yo'q. Faqat naqqa generalni beriladi. Bozoringiz bersin. 2010-yil ishlab chiqarilgan bestimiz do'stlar, ko'rib turibsizlar Andijon mashina bozoridan gazlari bor ekan. Xo'p. Akkumulyator holati yaxshi, o'rta holatda. O balonlar yaxshi. Aka, kraskalari qanaqa? Kraska kapot krilo oldi. O, ikkita krilomi? Ikkita krilo kapot. Bitta krilo kapot. Polni bo'lgani? Ichiga o'tmaganmi? Kapot. Xo'p, eshik holati, motorlari yaxshi, ha? Rasxoti yo'q. Motor yangi qilinibdi, lilolim. Polik sidinalar chexol. Rol holati, spark rollar o'rnatilibdi. 344 ming yurgan. Karobka hadavoylar yaxshi. Kalonka pionerlar o'rnatilgan. Ichlari mana ko'rib turibsizlar. Gazlari bor 65 talik, taylari shunga. Gap yo'q. Necha pul deyapsiz aka buni? 3.5 mingdan cho'tmayman. 3.5 mingdan o'tib berasiz. Bo'ldi. 3 ta atrofida qilasizmi? Teparog'ida. Variantga bank qilib beriladi, telefon qilib bog'lanasizlar. Telefon raqamingiz 91lik 94 494 84 84 84 84. Bozoringiz bersin, generalni beriladi. Nechi buni? 2009-yilda ishlab chiqarilgan. Xo'p. Balonlari ko'rib turibsizlar, o'rta. Kraska qanaqa bunda aka? 40-50% kalta yo'qmi? Old arqalar butun atrofiga bo'lgan. Xo'p, 50% kraska. Qiziquvchilar bo'lsa bog'lanib telefon qilasizlar. Ichlari mana lilolim sidinalar, barbor chexol taqilgan. Yurgani 544 ming yurgan. Magnitofonlar bor. Motorni bir ko'rsatamiz. Motor chang. Rasxoti yo'qmi aka? Yangi qilingan, gap yo'q. Xo'p. Old arqalar butun ekan. Bunga ham generalni beriladi. Gap yo'q. Voy, ochilmabdi arqa. Bu bestdan sizlardanmi? Xo'p. Gaz umuman qo'yilmagan, benzinda yurgan. Ha, gaz qo'yilmagan, umuman benzinda yurgan mashina. Taylari mana ko'rib turibsizlar. Shoklari butun. Old arqalar butun, qiziquvchilar bo'lsa bog'lanib. Benzinda ekan aka. Kraska 40-50% bor aka, ustida ichiga o'tmagan. Yengilini, kaltagi yo'q aka. Mash chaqachug'i ko'p sepilib ketgan aka, shuni hisobiga 40-50% bo'lib ketgan aka, ustida kraska. Narxi necha bo'ladi? 3000 dan ichib o'tib beraman. 3000 kami bor.
Hop, variant ki çıkmıyorum. Bank kabirler. Telefon rakamı mı? Rakam mı? Rakam. Bu bunu yılan etti. 10. 2010 yılında işlep çıkarılıyor dostlar. Luxian saner mi bu? Ha, 5 kent saner. Hop, körüp türüpçüler gazları borarken. Kaç yürüdü bu? O uzun körü olan mı? Ha? 226.000 motorlar yaxshi. Qada voy karobkalar. Kraskasi qanaqa? Oldi eshik, orqa sapa joyda. Gap. Balonlar yaxshi. O'rta. Xo'p, akkumulyator yangi ekan. Ichlari mana ko'rib turibsizlar. Lilolim sidinalar chexol bar. Gazları var, 226.000 yürgen manitafollar var. Hop. Bugün hem generalini belirler ha ki. Hop, gaz balon turuptu dostlar. Çokları bütün, svarkası yok. Behijolat. Telefon qilib bog'lanasizlar. Tirishchilikda endi mashina aka, birinchi foydaga kirsa, daholasa beriladi narxi 36 kami. 3600 kami bor. Yo'lida qilib tushib berasizlar buni. Bank qilib beriladi. Bank. Telefon raqamini yana bitta aytib qo'ying menga. 91 lik. 494 84 84. Bozoringlar bersan aka. 2014 yılda ishlab chiqarilgan, ko'rib turibsizlar, stanlov rangdagisi. Xo'p. Holati. Sizlardanmi aka bu? Bo'ldi, balonlari. Kraska qanaqa bunda aka? Eshik, kiringlar. Ikkita eshik? Ikkita kiring. Ikkita kiringlarda. Betida bo'lganmi? Ichiga o'tmagan. Motorlari yaxshi buni ham. Xo'p. Luxian saner? Gap yo'q. Gazları bor. Şumka bo'lgan. Gap yo'q. Mashina şumka bo'lgan. İçleri mana Lilolim Polix sidinalar chexol bar bor. Eshik holatlari. 120 000 yuribdi mashina. İçleri ham yaxshi zo'r holatda. Aka, ha, bizga oyma-oy shotimizga pul tushadi-da. Amerika orqali. Shot ochtirganman, ha. Yaxshi. Nima des? Yilini chakira bu. Xo'p. Zapaskalari bor, gazlari bor. Buni narxi nech bir? 4000 kami bor. Xo'p, bermaganingiz bo'lmadi buni. Birinchi bozor xudo xolasa telefon qilib olasizlar. Variantga bank qilib beriladi. Telefon raqami qaysi raqam? Bu buni ham qo'yib qo'ying. 91 lik. 494 80 84 telefon qilib olasizlar. Generalni beriladi aka. Buni yili nechchi? Yo, bu o'tkazib oladi buni. Ha, buni nomiga o'tkazib oladi, fermaning nomida. Xo'p, yil bunichi? 2014 yilda ishlab chiqarilgan Luxa bu ham. Prosto kondisioner. Vo. Gap yo'q, maloshni rangdagisi. Kraska qanaqa bunda? Toza. Toza? Ola, yaxshi. Yana qizitdi mashinani. Nima des? Pastda ikkita qizigani to'xtam. Xo'p. Yurgani 90 ming. Gaplari bor. Hech metashlar yaxshi. Buni men o'zim montaj qilib chiqaraman aka. Xo'p, Polix sidinalar zavodga qo'yildi. Mustang uzdan aka. Bugun chiqqan. O'zimiz ham chiqamizmi desam bir. Bo'ldi. Salomlab, ha? Hozir narxini aytasiz. Avdoda qanaqa? Xo'p, motorlari yaxshi, changi bilan turibdi, kondisioner ishlaydi, gazlari bor.
akkumulyator changi bilan turibdi. Qiziquvchilar bo'lsa bog'lanib telefon qilasizlar. Xo'p, gazlari bor, zapaskalar bor turar aka. Bor, narxini nech pul deyapsizlar aka? 4000 kami bor. Telefon raqamingga? Ashi bundan olding raqam. 91. 91lik. Aytib ber. 85, 80. Ha, 84, 84 larga qila olasizlar. Buni generalni beriladi. Bo'ldi, telefon qilib bog'lanasizlar. Bank qilib beriladi, xudo xolasa. Mustang o'zi siz chiqaray. Xo'p, ko'rib turibsizlar. Yili necha aka? 2010-yilda ishlab chiqarilgan oq rangdagi Lux Sansaner bu. Lux Sansaner. 89 dan do'stlar, oq rangdagisi. Balonlari ko'rib turibsizlar, kraskalari. İşte eshikda betno va krilloda bor. İkkita eshikda Kirillo'da petno var. Hop motor holatiga keladigan bo'lsak, yangi qilindi, apkatkadan endi chiqdi. Gap yo'q, 5000 yuribdi motor yangi qilinibdi. Gazlari bor, akkumulyator yaxshi holati. Kansanerlar ishlaydi aka. Yo'q, men qarab turganimda damla 95 ishlaydi. Qoraqalpoq. Hop, eshik holati linoleum sidinalari ko'rib turibsizlar. Chexol Polik magnitofonlari bor, 174 000 yurgan. Ichlari yaxshi. Eshik holati. Gazlari bor, 65 talik. Nomiga o'tkazib olaman aka buni. Olasiz, generalni yuraveramiz, generalni ham chiqarib yuraveramiz, qayta olib olasizlar. Gap yo'q aka. Xo'p, zapaskalari turibdi, gaz balon bor. Choklari butun, svarkasi yo'q. Ha, narxlarini yozib qo'yamiz. Narxi necha pul aka? 3700 kami bor aka. 3700 kami bor. Birinchi bozor bermaganingiz bo'ldimi? 32 ga berilmayapti aka. Qo'shilsa beriladi. Qo'shilsa beriladi. Bo'ldi aka. Variantga chiqmaydimi? Yo'q. Bitta obunachim yozyapti-da, 1000 dollar pulim bor deyapti. Bir yilga variantga kelishilgan holatda to'lab bering deyapti. Bormi anaqa matsiz? Yo'q, hozircha yo'q. Variant yo'q, variant ko'payib ketdi hozir. To'g'ri. Telefon raqamingiz? 99. 99lik. 840. 840. 1470. 1470. Telefon qilib bog'lanasizlar, xudo xolasa yo'lida qilib tushib berishadi. Yili necha? Yil 11 aka. 2011-yilda ishlab chiqarilgan MX-imiz, ko'rib turibsizlar, kraskalari sapachovlarida bor aka. Sapachovlarida bor, strashli emas. Qolgan joyi toza. Sapachov. Mashina Lux MX. Xo'p. Motorlari yaxshi, ha? Zo'r motorlari yangi qilindi bu ham. Bu ham yangi qilingan. Bu ham 5 teng olib kelib teng qilingan motor. Teng qilingan hammasi. Gap yo'q. Xo'p, balon holatini mana ko'rib turibsizlar. Yaxshi. Eshik holatlari Polik sidinalar chekib qilinmagan, aka polni qilingan motor. Polni qilingan. Gap yo'q. 0 dan polni. Gap yo'q. Yarim motor qilinmagan. 176 ming yurgan magnitofonlar bor. O propani bor. 30 talikda bu, 35 talik, 30 talik. Xo'p, buni narxi necha pul aka? 3800 kami bor. Yo'lida qilib buni ham berasiz. 2011-yil. Telefon raqam bundan olding raqam. Bo'ldi. Telefon qilib bog'lanasizlar, xudo xolasa. Variantga chiqmaydimi? Yo'q, bo'lmaydi. Faqat naqd. 2011-yilda ishlab chiqarilgan bestimiz 246 ming yuribdi. Balonlari o'rta do'stlar, kraskalari buni 2-3 joyda, 2 joyda petnosi bor, 2 joyda. 2 joyda. Shapaladagi joyda petno. Petno bor. Ichiga o'tmagan. Javob.
Motorda rasxoti yo'q. Motorda rasxoti yo'q, akkumulyator yangi, gazlari bor. Ko'rib turibsizlar. Pulti bor ekan. Pulti yo'qolib qolgan. Ha, pulti yo'qolib qolgan. Lekin bor. Gap yo'q. 4000 kami bor. 4000 kami bor, chexollar taqilgan, magnitofon bor. Bu qancha yurgan aka? Ha, yurganini aytdik, bo'ldi. 246 ming yurgan. Ardalari bor. Arqani ochmabman-da. Xo'p, arqa holatidan bir ko'rsatib beraylik, to'liq qilib. Xo'p, gazlari bor do'stlar. Ko'rib turibsizlar. Qiziquvchilar bo'lsa bog'lanib telefon qilasizlar. 3-4 ta mashinangiz bor ekan aka. Bor. Yana bundan tashqari ham bor. Telefon qilsalaring kelishib. Narxi nech pul buni? 4000 kami bor. 4000 kami bor, buni ham yo'lida qilib, xudo xolasa kelishtirib tushib beriladi, telefon qilib bog'lanasizlar. Telefon raqami, shu raqam yozib qo'yaman men tagiga. Bozoringiz bersin aka, telefon qilishadi. 2010-yilda ishlab chiqarilgan 5 ta bu, ha? Best 89 luks kondisioner bo'ladi-da bu. Ha? Balonlari o'rta. Kraska qanaqa bunda? Butun xudo xolasa. Yo'q, kraska. Chaqa chuqiyam yo'q. Gazi bormi? Yo'q. Gazi yo'q. Qancha yurdi bu? 120 ming. 120 ming yurgan. Hozir ham yo'q. Ham yo'q, cho'chib. Gap yo'q. 2010-yilda ishlab chiqarilgan ekan. Bir qo'l minilgan. Xo'p, xudo xolasa almashtirasiz endi buni, ha? Yangi. Gap yo'q, qilinglar o'lim sedinalar. Hamma bitta. Chexol, bir qo'lli bitta. Magnitofonlar. Dehqonchilik. Gap yo'q aka. Xo'p, zapaslar bordir. Zapaslar ham tushmagan. Vo, gap yo'q. Changi bilan sizga mashinalari kerakdi, changi bilan. To'g'ri. Sizga mashinaga narsalar olishingiz kerakdi, butun. Bu mashinalarga, mashinetga qiziqadiganlar. Shu aka. Narxini nech pul deyapsiz? 45 kami. 4500 kami bor. Bermaganingiz bo'lmadimi? 38 bermadingiz, qo'shilsa beriladi. Generalni beriladi. Xolis 300 bor. Variantga chiqmaydimi aka? Yo'q. Faqat naqqa pul zarar, mashina olishingiz kerak. Yangi. Gap yo'q. Telefon raqamingiz? 93lik. 93lik? 444. 4901. Telefon qilib bog'lanasizlar, mashina dehqonchilik. Bozoringiz bersin aka. Anaqa o'qituvchi